assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar sizlar bilan yana ikrom halimov sizlarni yangiyoutube videoroligimizni ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman bugungi videoroligimiz inshot ilovani pro premium versiyasini tekinga yuklash haqida so'z boradi do'stlar bilasizlar telefonda video montaj qiladigan 5 ta top 5 ta ilovaning 4 o'rinda insho turadi 1 o'rinda KineMaster, 2 o'rinda PowerDirector, 3 o'rinda Vivacut, 4 o'rinda insho turadi n dasturi o'zining uh, oson funksiyalari bilan uh, turli xil effektlari hamda uh, filtrlari bilan ajralib turadi buni asosiy xususiyatlari qulflangan uh, ya'ni premium versiyasida mavjud bu premium ya'ni pro versiyasida uh, videongizda saxranit qilganingizda pastda inshot degan вадныйзнак deyilar ruschasiga suv belgisi yo'q hech qanaqa belgi yo'q barcha effektlar filtrlar ochilgan xullas ajoyib buni albatta videodan so'ng yuklab olib sinab ko'rishingiz mumkin o'rtoqlar videomiz keng tarqalishi uchun videomizga layke bosib kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying bu ilovani qanday yuklashimiz mumkin shunchaki pastdagi havola link orqali o'tib telegram kanalimdan yuklab olishingiz mumkin do'stlar video yoqqan bo'lsa videoga layk bosib kanalimizga obuna bo'ling keyingi yangi videoroliklarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani ham trink trink qilib bosib qo'yish yodingizdan chiqmasin sizlar bilan ikrom halimov bo'ldi keyingi videoriklargacha uchrashguncha xayr